Xullas xanım dostlar, mende içken toksiz işleydigen çöper bar eken de. Goşlarını saladigen bu süre bir neçe sekundlarda kıyma kıber eken müşte. Yani yetmegenek içiden mende içken zelin kurtadigen bilen ton kopırtıradigen mikseri bar eken. O bızgatında bunu sınav kuğuzki gak. Dip durup kudu şu çöperden çın bazar dokanımızdan taptım ki. İyi minne uzi ya uzi. Birinci bölüm en asosiy vazifelen bacaradigen mende içken 3 kez çıktı. Neyne ki münav nasatkası mikser nasatkası karım dostlar. Ve bunu seyse en asosiyisi çöperi çişe karım dostlar. Ve elbette zelin kurtadigen nasatkası kakka baramız karım. Va endi eng asosiysi bularni birma bir ketma-ketlikda ishlatib ko'rsatib beraman. Birinchi bo'lib zelin quritadigan uchun zelinlarni olamiz. Bitta yuvganimdan keyin zelin quritadiganga solib, ustidan bitta bosadigan bo'lsam shunaqangi aylandi bu jonivar. Ha bu zelinlarning ichida suv tugul boshqa narsa ham qolmadi-yu qarindoshlar. Butun bor budun siqib chiqarib tashadi-ya. Men hayratdaman qarindoshlar. Vapshi qup quruq va teydek edishga yig'ilgan suvi qaranglar qarindoshlar. Bir chimdim zelindan shuncha suv. Xullas qisqa qiladigan bo'lsam zelin quritadigan ajoyib sinovdan o'tdi. Endiki gal menda echkin mikser nasatkaga qarindoshlar, men o'zi boshida tuxumni sarig'ini oqidan ajratib, tuxumni oqini o'zini ko'pirtirib ko'rsatib bermoqchi edim, lekin taqdirmas ekan-da qarindoshlar. Tuxumni oqi ham, sarig'i ham hamma saralashib ketib qoldi-ku. Ha mayli endi nima bo'lsa bo'ldi, borchi ko'rsatib beraman deb aylantirsam, ha bu jonivor shunaqangi zo'r aralashtirib beryapti. Rosta gap bo'lishi mumkin emas, buni aralashtirishini qaranglar. Ikkinchi mikser nasatka ham ajoyib tarzda sinovdan o'tdi. Endi esa eng asosiysi qarindoshlar, chopper nasatkasi. To'g'risini aytadigan bo'lsam qarindoshlar, bu ruchnoy chopper go'shtdan, ya'ni mana bunaqa katta-katta go'shtlardan qiyma qilib berishiga uncha-muncha ko'zim yetmadi. Yetmaganiki go'shtni katta-katta to'g'raganimga o'layman. Sinab ko'rish bo'lsa, sinab ko'rishdi deb piyozlarni ham go'sht ustidan solib, qani bismillah rahmon rahim deb aylantirishni boshladim. Lekin aynan shu joyida ham uncha-muncha ishonchim komil emasdi bu chopperimiz buncha qalin-qalin go'shtlarni maydalab berishiga. Ha mayli endi chiqmagan jondan umid deb ustidan yaxshilab bosib-bosib turadigan bo'lsam, ko'zlarimga ishongim kelmayapti qarindoshlar. Chopper menga tayyor pyurega o'xshatib qiyma qilib beribdi-ku. Ha jonivor chopper joni baqvat ekan-ku buni. Buni qaranglar, shunda katta-katta go'shtlardan mana shunaqa pyuredek qiyma qilib beribdi-ya. Xullas qarindoshlar, bu trivadnom chopperimiz ajoyib tarzda sinovdan o'tdi. Qaytgancha qarindoshlar, bu trivadnom chopperimiz narxi attiga 150 ming so'm. Zakaz qilmoqchi bo'lsangiz, mana profilim ustidagi link ustiga bosib zakaz beradigan bo'lsangiz, butun O'zbekiston bo'ylab eshigingizdan tegacha dastak qilib beramiz va bu chopperdan juda ham kam qolgan. Shoshilinglar qarindoshlar. Attiga 150 ming so'mga bunaqa chopper faqatgina qarindoshingizda.